subsidiya ham yo'q, uy-joy ham yo'q, boringki hech kim xabar olgan yo'q deb bizdan. Sirdaryo viloyatining hokimi umuman biz bilan uchrashishdan bosh tortdi. Hali guvaladan uy qilib o'tiribdi u ham. Bu salafan o'rib hozir shuning ichi qishdan chiqmoqchimiz hozir. Endi boshqa ikkita bo'la bular. Iloji yo'q boshqa. Keyin bizni Agrobank 8 oy yugurtirdi, kredit bermadi. Buni kasal bo'libdi, o'pa bu yerda. Nagrib bo'ldi. Endi on darlarni chiqdi. Hozir bu latta bilan salafandan o'rilga uy. Men ishga chiqib ketganim bilan bu qoq dalani o'rtasida bu go'dalar qanaqa tashlab ketaman. Yig'lama. Yig'lama. Yig'lama, ukajon. Yig'lama, xudo xolasi uy olamiz, bo'ldi. Uyga ko'chamiz, yig'lamanglar, bo'ldi. Xudo xolasi uy olamiz. Sizlarga hech qanaqa yordam ko'rsata olmayman. Ketinglar debdan. Umuman qiziqmadi prokuror bu borada. Ularni qanday ta'riflash kerak? Agar yaxshi bo'lganda ta'rifi yaxshi chiqaradi. To'g'risida. Qaytdan kelgan bo'lsang, o'sha yerda bor, o'sha yerga murojaat qil dedi, tappa telefonni qo'yib qo'ydim. O'sha ko'chada sarflagan pulim 3 million pulimda, o'sha yerda bola chaqamga yedirganimda bola chaqam to'p o'tirardi. Bu yerda tok o'zib deganmisiz? Bu yerda xonadondan tortdingizmi? Stalbadan tortdingizmi? Bu fermer yerimi? O'zimizning yerda. Özünüz yerizmi? Xullas bizga Andijondan kelgan paytimizda yer berildi-da. 2021-yil kelib yerni oldik. Biz boshida olib kelishdan oldin kim olib keldingiz? Farg'ona viloyatining hokimi Xayrulla Bozorov tomonidan biz Sirdaryoga jo'natildik. Bil tushundim. Bizga aytdiki, prezident tomonidan prikaz chiqdi, sizlar borib o'zlashtirsalaring yerdi. Keyin dedi, sizlarga subsidiya beriladi, uy joy bilan ta'minlaymiz dedi. 2021-da keldik, subsidiya ham yo'q, uy joy ham yo'q, boringki hech kim xabar olgan yo'q bizdan. Yo'qda Farg'onada uy joyingiz bor edimi? Yo'q. Yo'q edi. Yo'q, endi bizga tayyor uy joy bersa, yerli bo'lsak, oilani boqsak, bizga yaxshi edi-da. Biz o'shinga ishonib kelganmiz, berga kelgandan keyin bu Sirdaryo viloyatining hokimi umuman biz bilan uchrashishdan bosh tortdi. Zich joylashgan aholini tarqatish bo'yicha ish boshlangan. O'sha bo'yicha tarqatilgansizlar Farg'onada. Ha, Farg'onada. O'sha Andijondan shu yerga kelganmiz-da, vodiydan. Keldi, yerlarni berdi, yerlar. Kim berdi bu yerni? Bizga tuman hokimi Dilfuz O'ralba bergan. Hozir bu yer bu tomon ham sizlarnikimi? Xullas mana shu yerda hozir sherigimniki. U yo'lda kelishingizda sherigim ham hali guvaladan uy qilib o'tiribdi u ham. Qiyla. Guvalada? Ha, guvala bor-ku unda qig'ish. Qo'lda guvala qilganda yashash uchun o'ziga sharoit yaratdi u ham. Men bunda salafanlab o'tiribman. Hozir bu salafanmi? Salafan bu ichkarisimda latta to'sib qo'yganman. Assalomu alaykum, xullas. Ya, qalaysizlar? Yaxshi edi. Kech chiqishar qizlarim. Bu salafan o'rib hozir shuning ichi qishdan chiqmoqchimiz hozir. Endi boshqa iloji. Ikkita bo'la bular. Iloji yo'q boshqa. Hat sayyod qabul kuni. Sayyod qabul kuni. Tuman prokurori sayyod qabul o'tkizdi, chiqib aytdik. Shunaqa o'rta prokuror. Biz ahvolimiz shunaqa desek, bo'ldi, sizni nimangizni ko'rib chiqamiz dedi. Kechagunda mash holatni rasmga olib Telegram orqali tashlab berdim. Tanomadi-da. Nimani tanoma? Men una demaganman deb. Nima degan? Ko'rib chiqamiz deb aytgan tanomadi. Ha, tanomadi o'shini. Tanomadi. Keyin bizni Agrobank 8 oy yugurtirdi, kredit bermadi. Biz o'zimizni pulimizga ko'cha topib keldik. O'z propiska chiqardi. Shu yerda. Bu yerda uy yo'q, qanday propiska berishdi? Brodi uyga qo'ydim. Brodi uyga turibsiz propiskada. Brodi uyga. Qaysi hududga qaray, qaysi viloyat, qaysi Sirdaryo viloyati Bayovut tumaniga qaraydi. Mahalla kecha. Mahalla doroza. MFE. MFE Yangiobod MFE-da. Yangiobod MFE. Yangiobod MFE. Ha, bu bo'yicha xotin-qizlar, boshqa voyaga yetmaganlar chora ko'rmadimi? Ularga u qizig'i yo'q ularga. Ichkariga sumka chiqmaylimi? Bemalol kirib.
Çe 21 asırga tör kimiki holatda bu o'zi. Men O'zbekistonda yashayapman. Ismingiz nima sizda? Kirsam aylim? Kiravering, kiravering, bemalol. To'g'ri bilan yuravering. Ismingiz nima? Siz Fotimami? Assalom. Bular kasal bo'libdimi bu yerda? Grip bo'ldi. Endi ont dorilarni ichdim. Hozir bu latta bilan salafandan o'ralgan uy. Uy. Oshxona qayerda? Mana shu yer. Ichkari. Yetaqchi. Shu borganda uydagilar cha produktdan birozuqta berib bolam, bolalarimni och qolmaganda bergan ekan, shuni olib keldim mashinada. Ish yo'q. Ish yo'q. Endi ishni men ishga chiqib ketganim bilan bu qoqdalarning o'rtasida bu go'dalar qanaqa tashlab ketaman? Yig'lama. Yig'lama. Yig'lama, ukacha. Yig'lama. Xudo xolasi uy olamiz, bo'ldi. Uyga ko'chamiz, yig'lamanglar, bo'ldi. Foti, yig'lama. Xudo xolasi uy olamiz. Biz oxirgi marta tuman hokimi bilan nima qilsak, men hokim emasman-u dedi, sizlarga ayol kishi nimasini aytaman dedi. Sizlarga hech qanaqa yordam ko'rsata olmayman dedi. Ketinglar bu yerdan dedi. Hokim aytdimi? Ha, biz aytdikki, yo'q, biz ketmaymiz. Biz ishlash uchun keldik, tirikchilik uchun keldik. Buni oxiriga yetishimiz kerak dedik. Yo'q, mana shu yerni berishgan sizga, to'g'rimi? Hozir qo'yaman, nimadir nima ekilgan bu? Hech bo'lmay ekilmaydi. Ko'chat ekilgan edi, ko'chatlar qurib ketdi, suv yo'q oldi. Yong'oq ko'chat ekgan edik. Yong'oq. Ha. Asali Xitoy yong'oq bor ekan-ku. Ha. O'shundan olib kelib ekdik. Ko'chat qayerdan oldingiz? Ta'minotchidan oldik. Ta'minotchiga 30 milliondan pulga tushdik. O'zi bo'ynimizga keldi. Qarzga olgansiz deyman. Qarzga olganmiz. Agrobank bizni aldadi. Ertaga chiqarib beramiz kreditingizni, bunda bo'ladi, 8 oy yetadi berdi. Bizi hokim yordamchisi Sattarov Sherzod ham shunaqa qilib aldab yurib, limitim yo'q hozir sizlarga men chiqaralib beraman deb aynan aldab yurib, oxiri sudrab olib kelib, mashinaga keldi. To bankda buyurgan buyurtmasi bilan ko'chada yurib dokument tayyorladim. Sug'urta tayyorladim. Biznes reja tayyorladim bog'dorchilik bo'yicha. O'shlar bilan borib kelishim bilan bolajaqamga yedirmasdan 3 million pul sarfladim-da. Oxiri prokuraturaga kirib, shu pulimni menga olib beringlar. O'sha pulim bo'lsa, men bolajaqam bilan yeb ichaman dedim. Prokurorni umuman qiziqmadi prokuror bu borada. Hattoki sektor rahbari ham eshitdi. Men xuddi shu holatda nachalnik melsa, mana shu yerda sektor, ha, 3-chi sektorda. Uchastka inspektor keldi, mahalla raisi keldi, ash hokim yordamchisi kelib, aka bir joyga kirib ishlashingiz kerak-da, tirikchilik qilish uchun. Bizni qo'limizdan hech bola kelmaydi sizga yordam berish dedi. Siz qayerga chiqib yozsangiz ham bizga keladi ashi gap dedi. Biz kelamiz, bizdan boshqa odam kelmaydi dedi. Shunaqa bo'lamizsam ha dedi. Ha unda dedim men tekshirish joyiga murojaat qilaman dedi. Bordir dedim sizga ham deb quloq soladigan odam dedi. Hozir qishda mana shu holatda chiqmoqchisiz ha? Qishda bola bilan. Ha, chiqamiz endi iloji yo'q. Gaz yo'q. Gaz yo'q. O'tin mana ko'ryapsizku mana o'tinlarni qilib, bunday qilib kunduzi o'tinni chovib kelaman. Mana taxlab qo'yaman, kechqurun bilan yoqamiz. U tutunni hidiga bularga ertaga kasal bo'lib qolmaydi. Yo'q, ichkariga tutun kirmaydi. Ichkarida tutamaydi umuman. Uni tashqariga chiqadi. Tashqariga chiqaramiz. Endi ozmi ko'pmi o'zimizni tushunchamiz dori-darmonni eplab olib kelganmiz. Endi un bilan biz yo bir ukol qilib, boshqa qilish nima emas. Hozir sizlar qurug'da keldinglar. Ertaga yog'ingarchilik bo'lsa, hattoki mana shu uylarmi, hozir bu yerga eshak arava chiqa olmaydi. Eshak arava chiqa olmaydi ko'chaga. Suvni ham toshib olib kelaman shu yerga qo'yib qo'yaman olib kelib. Bilmadim. Salatda hozir yuzasi salafan. Ha, yuzasi salafan. Bu tegishli idoralarga murojaat qilamiz. Iltimos qilamiz. Amaliy yordam ko'rsatishdi yoki ko'rsatmasliklaringizni aytsalaringiz, O'zbek xalqi bilan birlashib turib yordam berishga majbur bizni. Ertaga bizga karta qo'yib bulov uchun yordam puli yig'ayotgan bo'lsak, keyin bizni oldimizdan o'tmabdi. U yerda o'zi asli yashamasgan degan narsa qilmanglarda, birinchi o'ringa rasmiy munosabat beringlar. Bu ahvol yosh bolachalar bu yig'layapti bolacha bu. U qanday yashaydi bu yerga? U kelajagi nima bo'ladi bu bolalarni? Ikkita norasida, sizku uyingizda, issiq uyingizda yashashingiz mumkin. Qishda mana bu joyda
Mana bu joyda yomg'ir yer ustiga qurilgan bu. Yo'q ekan yomg'ir to'g'ri kirib ketadi bu yerga. Kiradi, xol bo'ladi bu hayvon. Bu molla kimniki, to? Demak, qishloqdiki. Shu yerda aholisiniki? Ha, aholiniki. Endi kirib chiqib yuradi. Mahalla kelmaydi bu. Uchastka voy, berin, nima yerda turibsan? Nima qilibsan deb. Endi doim uchotim shettaligi uchun shu yo'q. Biz bilan. Ularni qanday ta'riflash kerak? Agar yaxshi bo'lganda, ta'rifi yaxshi chiqaradi. To'g'risida. Endi bu borada bir narsa deyish qiyin. Chunki mana yuqorida o'tirgan prokuror bu narsaga qiziqmagandan keyin qolgan kichkinalardan kutmasa bo'laveradi-da. Viloyat hokimi 2 yildan beri uchrash, ana xatlarim sumkada turibdi. Nechinchi yil kelganman deysiz? 2021da kelganman. 2021'dan beri shetda. Şu dala şarait. Birovni uyda o'tirdik, qarzga botdik. Kvartirada. Kvartirada qarzga botdik. U borada necha marta murojaat qildim, yordam berishmadi. Ammo to'g'ri, bizga o'tib bitta quruq joyni ko'rsatdi, asha u maktabda oldida quruq arq bo'yidan ashitga uy solib yashayveringlar dedi. Endi u yerda bizda mablag' bo'lmasa qana qilib solamiz? Ormonning ichida eski domlarni tashlab yuborgan eshigini olib kelib tikka qilganman maytga. Hozir ichkari kirmide tepaga uringda. Andaqa lomboz yo'q. Bozni tortganman, shipir, yapaloq shipir bor katta. O'shini qo'yib qo'yganman xolos. Viloyat hokimi umuman biz bilan uchrashmadi. Hattoki xalq qabulxonasiga bordik. Bordik xalq qabulxonasi orqali murojaat qildik, ham uchrashmadi. Bosh vazir nimasiga xatlarni yozdim. Javob keldi. Ular ham qoniqarsiz keldi hammasi. Hattoki bu yerda hokimni yo'g'inday ma'mullari, qishloq xo'jaliklari men bilan uchrashmasdan qo'l qo'yishdan bosh tortdi deb o'zlari ham yopib yuborib yurdi. Nimani qo'l qo'ydi? Ular xato keladi, siz mana murojaat qilgan ekansiz bosh vazir qabul nimasiga, prezident portaliga degan narsaga ular kelmaydi-da, o'zlari ashitda turib. Ular bildi, bitta bizga hali birov yordam bermayotganligini, biz orqamizda hech kim yo'qligini bildi-da ular. Farg'ona hokimiga shu jo'natgan, Farg'ona hokimiga borib uchrashmasmi? Yerda yashashga joy yo'q, sharoit yo'q, qayerga jo'natdingman deb aytmasmi? Uning bilan bog'lanib, biz olib kelib tashagan qishloq xo'jaligini boshlig'i Alisher degan bola tashab ketganida telefon nomerini topib gaplashib nima qildim. Ya bizga shunaqa sizlarni subsidiya puli bilan ash tashlandiq yerlarni o'zlashtirish uchun biz sizlarni olib borganmiz. O'sha viloyat hokimiga uchrayman dedi. Keyin kecha generalni prokuraturaga telefon qildim. 8 oy yugurtirdi. Umuman kredit chiqarib bermadi. O'sha davrgacha men bolachaqamga yedirmasdan 3 million pul sarflandim ko'chada yurib. Shuni menga berishsin pulimni qaytib deb murojaat qildim. 2021 yilga kelgan bo'lsak, zemlamerlar bilan yerda aylanib chiqdik. Yillarni ko'rib chiqqanimizdan keyin 6 aprel kuni qo'limizga qarorni oldik. Necha tug'i yer berishgan? Hozir menda oilamiz ekamizniki 15 gektar yer bor-da. 15 gektar yer bu. 15 gektar yer. Hech bo'lsa shu yerni yarmini sotibmi, biror narsa qilish anaqami? Yo, bu yerda yer olmaydi biroq. Mana sho'r, oq sho'r chiqib ketadi. O'zlashtirilmagan yer. O'zlashtirilmagan, tashlandiq yer. Keyin bitta narsa bor. Tashlandiq yerni o'zlashtirish uchun berib turib, soliq chiqaryapti. Ko'ryapsizmi o'yinda? Ha, u chiqaryapti u. U chiqaryapti. Ular o'yin qilishdi bularni. Men hattoki yerim nari tomonda yerim. Hozir ketib qaytib keldingiz-ku, o'sh tomonda. Buni ko'rib siz yer ekan deyapsiz. Meni joyimda jingilzor. Mana shunday jingilzor, mana shunday. Chakalakzor. Chakalakzor. Rasmga olib ham jo'natdim, boshqa qildim. Keyin sekin-sekin so'rab surishtirsak bizi nimamiz uzoqqa ketmaydigan bo'ldi. Keyin orada bir yana internetga ulaganimda o'sha haliga 79 73 79 mi qaysi nomerni nima qilib qoldim? Ha, 79 70. Ha. O'sha nima qilib qoldim? Keyin o'shanda o'sha telefon qilib o'shunda gaplashdim-da. Avvalambor assalomu alaykum. Muhtaram yurtboshimizga murojaatim bor. Muhtaram yurtboshimiz Shavkat Miromorovich. Mana shu joyga men 2021 yilda kelganman. Farg'ona viloyatining hokimi Xayrulla Bozorov tomonidan
Sirdaryo viloyatining Bayovut tumanidagi tashlandiq yerlarni o'zlashtirish uchun deb biz olib keldi. Olib kelishdan oldin uy-joy va'da qilindi. Tashlandiq yerlarni o'zlashtirish uchun davlat tomonidan prezident aytayapti, shu yerlarga subsidiya pul ajratilgan deb olib kelgan edi. Biz bu yerga kelgandan keyin oradan 3 kun o'tib bizni sopravojdeniya qilib kelgan Farg'ona viloyatining qishloq xo'jaligini boshlig'i Alisher degan bola tashab ketdi, qaytib hech kim bizdan xabar olmadi. O'sha bo'yi biz sarson sargordan ko'chalarda yuribmiz. Viloyat hokimi Mirziyoyev G'ofurjon aka bilan ham umuman uchrasha olmadik. Bayovut tumanini Dilfuza Uralova oxiri 2021 yilda noyabr oyida uchrashgan paytimizda bu yerdan ketinglar, sizlarga hech qanaqangi yordam yo'q deb shunaqa deb bizga aytdi. Biz ketganimiz yo'q. Bizning maqsadimiz shu kelajakda shu yerlarni o'zlashtirib bog'dorchilik qilish. Shu o'sha voyaga yetayotgan qizlarimni kelajagini o'ylab men harakat qilyapman. Yaqinda sayyot qabul bo'ldi. Sayyot qabulga chiqib, murojaatlaring bo'lsa aytinglar dedi, murojaatlarimni aytdim. El yurti oldida bo'ldi sizning murojaatingizni ko'rib chiqamiz deb qayta ko'rib chiqmadi. Tuman prokurori Odil aka, Agrobank xodimlari sizlarga kredit chiqarib beramiz dedi. 8 oy yetalab yurib kredit chiqarib bermadi. O'sha ko'chada sarflagan pulim 3 million pulimdi. Shu yerda bola chaqamga yedirganimda bola chaqam to'p o'tirardi.